Assalomu alaykum, jigarlar. Sizlar bilan Modblok kanali obunachilar. Zo'r gap deyman. Man kanalimda kodlar bor, shundan ko'rib hammasini qilishlar mumkin. Hozir mana man kod yozyapman. Faqatgina hayvon yaratish kodini sizlarga ko'rsataman, boshqasini ko'rsatmayman, jigarlar. Chunki Telegram kanalidan osongina olsanglar ham bo'ladi, to'g'rimi? O, bilan. Oh, o'ldirib qo'ydi Vardin. Boshqa turishman olsam bilan, sabr qilib tur. Kelaversa endi Vardini ham, Bardini ham. Endi nima qilamiz? Yana Vardin yaratamiz, jigarlar. Yo'q. Так. Yana uchib ketib qoldi. Summon qilamiz, Vardin qilamiz. Ikki. Ular bilan o'ldiraman, ey bular. Nima bo'lyapti menga? Voy dod, o'lib qolaman hozir. Voy dod! Iltimos, yordam beringlar. Akalar, iltimos, yordam bo'ldi, rahmat. Yana voy, nima uchun bu time day qilamiz? Jigarlar, aytganimdek Telegram kanalida bo'ladi. Jonimni ham ko'paytirgim kelyapti. Faqat yana bu ham chiqmaydi, do'stlar. Ovora bo'lmanglar ko'raman deb. Mana jigarlarim, jonimni ham oshirib oldim. Endi bu jonni to'ldirish kerak. Так, men o'zim uchun qaysi hayvon yaratsam bo'ladi masalan? Yo'q, stop. Men hozir o'zimga aslahani emas, olmos yaratib olaman. Mana do'stlar, olmos ham oldim. Tak, endi bundan crafting table, crafting table ham sota olmasdan o'zimiz qilsak bo'lmaydimi ekan? Deb o'zimiz qilamiz. Saponi. Ender Dragon'ni bitta yaratib qo'ysa, saviz qo'zg'ataverar ekan. Varden bormi shu yerda? Urushkim kelyapti Varden. Varden qani? O, Varden qani? O, mana sizlarga. Aql yetadim Varden birga birga. Qutboq Varden biling. Tak. Qurol, aslahalar. Aslahalar. Men uchun bu hech nima. Dikkan dishdan dish. Do'stlar, go. Bo'pti, sog' bo'linglar jigarlar. Videoni ham men tugatishim kerak. O'sha aytganimdek hamma kodlarni men Telegram kanalimga tashlab qo'yaman jigarlar. Qani bo'lmasam video tugadi.